Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Demak, sizlar bilan kimyo darslarimizni davom ettiramiz. Yangi mavzu boshlashdan oldin o'tgan mavzumiz, ya'ni oksidlar mavzusi bo'yicha sizlar bilan qisman takrorlashtirib olamiz. Demak, boshlaylik. Bilamiz, biz o'tgan darsimizga oksidlar mavzusini o'tgan edik. Xo'p, aziz o'quvchilar, oksidlar deb biz nimaga aytilardi? Demak, oksidlarni davriy simada joylashgan metallar hozirda yoki metal emaslarmi? Demak, ham metallar, ham metal emaslar hosil qiladi. Demak, oksid bo'lish uchun qanaqa shartlar bo'lish lozim ekan? Masalan, mana sizlar aytishlaring bo'yicha, mana bu modda hozir, mana bu modda oksidmi? Yo'q. Unda mana bu-chi? Oksid. Nima uchun bu oksid bo'lmadi? Nima uchun bu oksid bo'ldi? Bu yerda mana ikki uchlar ahamiyatga egami? Mana bu yerdagi 2 bilan 3 nimani bildiryapti? Elementlarning valentligini bildiryapti. Yaxshi. Demak, oksidlar haqida qisman tushunchaga ega bo'ldik. Mana monitorda ham ko'rib turishlaring mumkin bo'ladi. Demak, boshqa slaydga o'tkazamiz. Davom etamiz sizlar bilan. Oksidlarning necha xil nomlasi bo'lardi? 3 xil nomlasi bo'lardi. Birinchi nomlashuvimiz ana endi birinchi nomlashuvimiz qanaqa edi? Masalan, kelinglar, hozir men sizlarga oksid yozib beraman, sizlar nomini aytasizlar menga. Shuniga boshlaylik. Masalan, mana bu oksidga qarang. Shu oksidning nomi? Nega aynan temir oksid bo'ldi? Nima uchun buni valentligini aytyapsizlar? Temir qanday valentlikni himoya qila oladi? Rahmat. O'tgan darsimizni takrorlab oldik. Hammaga rahmat chiqarib o'tgansizlar. Demak, bugungi mavzumiz kislotalar. Xabarimiz bor, 7-kun darsligidan kislotalar deb nimaga aytilardi? Bilganlar bormi? Ha, demak, metal atomlarga almashinib oladigan vodorod atom saqlagan va kislota hosil bo'lib murakkab moddalarga kislotalar deyiladi. Ana endi qaranglar. Kislotalar tarkibida kislorod bo'lishi yoki bo'lmasligi ko'ra ikkiga bo'linadi. Mana kislorod bo'lishi yoki bo'lmasligi ko'ra ikkiga. Kislorodli va kislorodsiz bo'ladi. Masalan, kislorodliga mana sulfat kislotani olishimiz mumkin, ortofosfat kislotani olishimiz mumkin. Kislorodsiz-gacha xlorid kislota, bromid kislota, sulfit kislota yoki mana siyanid kislotalarni biz nima qilishimiz mumkin? Misol qilib keltirishimiz mumkin. Odatda bilasizlar, kislotalarga nisbatan kuch tushunchasi ishlatiladi, to'g'rimi? Kislotalarning kuchini qanday aniqlaymiz? Kislotalarning kuchini aniqlash uchun ikki toifaga bo'lamiz. Xuddi shunaqa, kislorodli va kislorodsiz. Kislorodlilarning kuchini aniqlash uchun nima qilamiz? Vodorod atomlar sonidan kislorod atomlar sonini ayiramiz. Agar ayirmamiz 2 ga teng bo'lsa yoki 2 dan katta bo'lsa, kuchli, 2 ga teng bo'lmay undan kichik bo'lsa, bo'ladi. Lekin kislorodsidan kimlar kuchli bo'ladi desa, xlorid, bromid, yodid kislotalar kuchli. Demak, kislorodsiz kislota nechta bo'ladigan bo'lsa ham, atgensiz kuchli ekan, 3 ta kimlardedik? Aynan mana shu kislota qanaqa ekan? Kuchli kislotalar ekan. Ana bundan agrat holat haqida qisqacha gapirib ketamiz. Odatda barcha kislotalar suyuq holatda bo'ladi, lekin 7-sinf darsligimizga qarayotgan bo'lsak, ortofosfat kislotadan borat kislotalar qattiq shaklda bo'ladi. Mavzumiz shundan bo'lingan bo'lsa, hozir tushuntirgan narsalarimizni daftarlarimizga yozamiz. Demak, mavzumiz shundan bo'lingan bo'lsa, ushbu mavzuga tegishli bo'lgan ushbu masalani yechamiz. Marhamat qilinglar, sizlar bitta ko'raylik. Sulfat kislota hosil qilishimiz kerak ekan. Bizda 6 qutblar bor. 8 ta. Bir mol hosil qilishimiz uchun 2 ta vodorod, 1 ta oltin gugurt, 4 ta kislorod ketadi. Endi molni kichkinasidan ketamiz. Kisloroddan kelsak bo'ladi. Bularning hammasida 20 ta kislorod bo'lsa, 5 ta oltin gugurt, 10 ta vodorod saqlangan ekan. Qolgani ortib qoladi. Agar bulardan ketsak, kisloroddan yetmay qolishi mumkin. 1 mol sulfat kislota uchun 2 ta vodorod ketadi.
10 ta vodorod bo'lsa necha mol? 5. Qolganlardan hisoblasak shu 5 ta chiqadi. Javob A varianti. Barakallah, to'g'ri. Rostdan shu masalaning mavzusi a'lodan. Demak, mavzuni mustahkamlash uchun doska 2 chiqadi. 3 ta fon kislorod formasi ketdi. Siz buni nomini yozib berishingiz kerak. Kim chiqadi shu shartni berishchi? Madina bilan Farida kelinglar. Marhamat. Saqoloqlar kim epchilroq istaydi? Boshlaylik. Tayyormisizlar? Boshladik. Böyle to'xtamiz o'yinimizni. Ikkalasi ham chaqqon bo'ldi, lekin Madina savolni qilindi. Demak, bunga darsimizning eng faol o'quvchilaridan biri Madina hisoblandi. Shart uchun va ishtirok etish uchun alohida rahmat sizlarga. Hurmatli o'quvchilar, mana sizlar bilan biz qisqamda cheksadan mavzu ko'rib chiqdik. Uyga vazifasiz daftarlaringga qoralab qo'yasizlar. Uyga vazifasida 7-sinf darsligi bo'yicha 29 ta kislarning nomini yozamiz va ularni kuchini aniqlab kelishimiz kerak. Topshiriqlarni keyingi darsga hamma o'quvchilardan bir tekshirib olamiz. O'quvchilar xayr, sog' bo'lasizlar.